Endi man rektor Graf. Bugun biz qanday yuzini ko'rsatishdi va qanday orqasini ko'rsatishdi va qanday qo'lini ko'rsatishdi ko'rsataman do'stlar. Sizlarda video boshlanishidan oldin like bo'lib obuna bo'lishni unutmang. Unda biz go. Do'stlar, hozir birinchi bo'lim настройка da kirib olamiz. Kirib olib pastga qilamiz, mana bosamiz. Bunday bularni bunday qilamiz. Bunday, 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 bunday o'ta qilamiz. Hop, va keyingi bu emasmi? Bu kirib tepadagi bosasizlar, tepadagi va buni orqaga qilasizlar. Buni esa buni bunday qilasizlar. Bunday qilasizlar. Buni esa hop qilib buni hop qo'yasizlar va hozir kurashib yuzimizni ko'rsatyapti, lekin shunaqa bo'lishi kerak, nega shunaqa bo'lmadi? Xo'sh. Shunaqa bo'lishi kerak, nimaga bo'lmadi? Hop, buni orqaga qilib, hammasini bunday qilib, mana bosamiz. Mana qilib qo'yamiz. Bunday qilib pastga qilamiz va mana bosamiz. Buni pastga qilib, buni orqaga qilib qo'yamiz. Faqat orqaga. Nimaga? Buni bu yoqqa, bu yoqqa. Buni bu yoqqa, bu yoqqa. Bu ketdim. Hozir buni bunday, bunday, bunday qilib, buni orqaga qilamiz va buni bunday qilamiz. Buni orqaga qilib, buni oldin kerak emas, oddiy narsa. Ko'rishinglar mumkin. Biz nima qilamiz? Pastga kelsa bo'ladi. Bir uni qishloqda biz butun joylar turamiz. Endi keyingisiga o'tsak, endi mana bunday bosamiz pastga, qilib bu yoqqa, mana bu yoqqa, mana pastga, mana tepaga, ikki, buni bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Ketdim. Qilamiz. Qachon desa telefon ko'rasan. Charchab ketdim yerga. Va k o s 28. Hop berib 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 berib. Mana bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Hop, hop. Hozir video mana shunday qilib chiqsa, ko'rishinglar mumkin. Endi orqada turibdi. Va joni esa qayerda turibdi? Joni qayerda turibdi? Joni va joni pastda turibdi. Mana ko'rishinglar mumkin, joni pastda turibdi. Endi qo'lida qilishga o'tsak, bu menga yoqib ketyapti. Endi joni pastda bo'libdi. Endi keyingisiga o'tamiz. Endi yuzi hop hop hop. Pastlar yaxshi ekan lekin. Xo'sh, endi tennisga o'tsak. Настройка da kiramiz. Bosamiz. Sen nega ko'rinyapti menda? Hammasi o'xshayapti do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Hammasi Ber, ber, ber. Lekin yuzi qo'li. Lekin qo'li ko'rinmayapti. Chiroqdan Qachon berasan yoki yo'qmi? Joni pastda bo'ladi. To'g'ri. Shedr bilan jori bo'ladi. Nimadir yo'g'oraylik qonmashib ketdi. Deyapti bu. Hozir. Kartoshka yeyolamiz. Yuzi anaqa. Dada, aka menga bersin. Joni to'rt bo'lsin, joni to'rt bo'lsin. Kartoshka bilan joni to'rt. Uyimda anaqa bor edi, do'stlar. Qonim ochib qoldi. Aman yashansam bilan to'xtanglar. Yashansam bilan kecha yo'li bo'lmaydi. Sizlar bu sandiq. Ye, nima shunaqa? Aytinchi, jonim to'lmayapti. Qachondir qornim ochib qolsa, ichimda qoladi. Yuzini ko'rsatmasdan anaqa. To'xta, mana shunga harakat qilyapman deya. Karachikka olib berasan. Xapga o'tirma. Necha biz jon krachida o'tiramiz. Hozir kerak emas, настройкада kirib, bosib deyapman. Bosib, opa, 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 hop, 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 tez qimlash kerak. Opa, hop, qani, qani, qani. Anaqa qani? Yurgan narsasidan. Mayli, shunaqa qilib zato yuryapti-ku. Mana qo'yib olay. Nima unaqa bo'lyapti hozir? Nimadir не то ketyaptimi, tushunmadim. 80 qilib qo'yaylik. Mana 54 qilamiz. Mana bu opa opa qilib de to'xtab tur hozir. To'xta. Mana tepaga. U vu ana vu ana vu ana. Vo an cho'tki bo'ldi. Insonga qancha yo'l bersam bo'ladi. Do'stlar, videomiz zo'r chiqqan bo'lsa, nimaga xayr.